Assalomu alaykum barcha hurmatli do'stlarimizga hamda kanalimiz a'zolariga. Sizlar bilan yana bir bor g'oyibona ko'rishib turganimizdan va g'oyatda xursandmiz. Aziz do'stlar, bugungi videoyimizda sizlarning e'tiborlaringizga buyuk bobokalonimiz Sarkarda davlat arbobi Amir Temur bobomizning jang san'ati haqida 5 ta qiziqarli ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Demak, boshladik. Birinchisi, 1362-yil Suyston jangida o'ng kafti va o'ng oyog'idan yaralangan. Butun umr shu kamondan olgan jarohati tufayli oqsoq bo'lib qoladi. Ikkinchisi, Amir Temurning sodiq tulpori Kuno o'g'lon barcha zafarli janglarning bosh omili hamdir. Uchinchisi, Hindistonga yurish qilishda jang maydonida fillarga qarshi tikonlardan, zirhli mixlardan foydalangan. Zirhli mixlarga duch kelgan fillar ortga chekinib, butun Hind qo'shinini yakson qilib tashlagan. To'rtinchisi, Amir Temurning uzugi va qilichida rostu-rustu, ya'ni kuch adolatda so'zlari bitilgan. Beshinchisi, Amir Temur Anqara jangida o'ziga xos hila ishlatgan. Unga ko'ra, Amir Temur qo'shinlari Anqarani qamal qilgan. So'ngra Boyazid qo'shinlari yaqinlashganini ko'rib, qamalni to'xtatadi. O'ziga qulay maydonga olib chiqib, tormor qiladi. Hurmatli do'stlar, barcha-barchangizga Aralashuv kanali o'z minnatdorchiligini bildiradi. 3 daqiqa vaqtingizni qizg'onmay, ushbu videoni tomosha qilganingiz uchun. Hurmatli do'stlar, videoga like bosib, kommentariya yozib qoldirishni va albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat.